4. Bab. Ey oğullarım, atаңlarning terbiyesiga quloq selinglar. Aql idrok tepish uchun ko'ngil qo'yib anglanglar. Chunki sizlarga o'gitiman ilm hikmatni tark etmanglar mening ta'limlarimni. Kichikimda olganman atamning tarbiyasini, idim men anamning yolg'iz e'tiborligi. Atam manga mundaq o'rgatgan edi. Yuragingda saqlag'in so'zlarimni, amal qilg'in buyruqlarimga, yashaysan baxtlik shunda. Aql top, erish donolikqa, untuma etqanlarimni, so'zimdan chiqma. Donolikdan voz kechma, u seni qo'g'dar, uni so'ygin, u seni muhofizat qilar. Donolikqa erishtirur. Donolikning boshlanishi aql top, berib bo'lsimu butun boyligingni. Donolikni e'tiborlig'in, u seni ustun qilar. Uni quchoqla, u seni shuhratga erishtirar. Donolik taqar ko'rkam toj beshingga, inom qilar sharaf tojinimu sana. Sözlerimni angla, qabul qil ey o'g'lim, shunda uzun bo'lar ömrün. Men sana ko'rsatdim donolikning yo'lini, yetakildim to'g'ri yo'lda mengishni. To'salg'uga uchirmaysan mang'iningda, putlashib ketmaysan yugurginingda. Algan tarbiyani ching tut, ayrılma, obdan saqla uni, u senin hayatındır çünkü. Kirme, rezillerinin yoluga, yürme yamanlarının izida. Özünü kaçır, ötme hem ulanın yoludun, burulup ötüp ketkin ulağa yolumastın. Çünkü uxlayalmaz ula, yamanlık kılmıgıça, uykusu kelmez birersini yıkıtmıgıça. Ula, yer rezillikning nenini, içer zoravallıqning şarabını. Tang nuruğu oxşar, haqqanilarning yolu, quyosh to'liq ko'tarilgicha nurlanar yorg'an siri. Qarong'u zulmatga o'xshar razillarning yo'li, bilmas ula o'zlarining nemiga qutlashib ketishini. Ey o'g'lim, so'zlarimni ko'ngil qo'yib angla. Obdan quloq sol etqanlarimga, ularni ko'z oldingdan yo'qotma, qalbingning cho'nqur ketida saqla. Chunki tushunganlar uchun bu so'zlar hayotlikdir, ularning tan sog'lomligidir. Pok tut ba kuching bilan qalbingni, u hayot buluqidir. Chunki bir ig'izmu agir gap qilma, tilingni hiylagarlikdan saqla. Oldingi tikkin ko'zlaringni to'g'ri tashla ham nazringni. Her bir qadimingni ol to'g'ra, o'ng bo'ludu mang'an yo'llaring shunda. O'ng so'lg'i chatlamay olg'i bosqin, yiroq tut putlaringni yomonlikdan.